Assalomu alaykum barchaga hurmatli yurtdoshlar. Biz Samarqand viloyati Pazdarqom tumani, ya'ni Kirilim mahallasi, ya'ni o'zimizning mahallamizdan sizlarga video syomkamiz taqdim etmoqdamiz. Do'stlar, bugun xudo xolisa, demak, ijtimoiy tarmoqlarimizda kutilmagan video, do'stlar, kutilmagan video. Mana Damas avtomobilini sizlarga taqdim etamiz. Do'stlar, to'liq ma'lumotini beramiz. Nech provek, balonlari qanaqa, demak, gaz baloni qanaqa. Ichkari salon va tashqarida petna-setna hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Do'stlar, hafta kuniga payshanba, 2024-yil 18-iyul sanasi bilan, demak, Farid akamiz xonadonlaridan do'stlar sizlarga o'z videomizni taqdim etamiz. Unday bo'lsa biz boshladik. Do'stlar, Damazimiz Farid aka necha probeg yurgan aka bu? Mana do'stlar, 74 ming aka, ha? 74 ming ichkari salonlar, polik chixonlari bo'lgan akalar mana. Faqat ozgina mehri kerak mashinaga mana. Ichkari tomonlar obshitkalari bo'lgan mana do'stlar, hamma joyi. Olingan vaqt qilinganmi endi bilmadim. Farid aka, bu ichkari obshitkalari olingan vaqt qilinganmi? Polik chixon hammasi, ha? Ha, o'sha. Aka 74 ming yuribdi. Mana ichkarilari yaxshi mana salonlar. Kraska, petna aka. Qayerda bor? Vakum. Ha, vakum kerak. Shu yerda bundan nima ketmasam. Mana shu yerda vakum kraska ham sepilganmi? Yo'q, yo'q. Ha. Nima bo'lgan? Faqat shu vakum. Shunday tekkan. Shu vakum, boshqa hech narsa yo'q. Kraska yo'q, bir to'lgan kraska. Kraska unaqa narsalar yo'q. Akalar dehqonning egalaridan mana. Balonlariga e'tibor beramiz. Mana do'stlar, baloni 13lik balon ekan, 1.75ga 70, 15lik balon. Miyaxki balon ekanlar, yangisidan va yaxshisidan qo'yilgan ekan. Balonlari ko'p ishlamagan mana. Kalpoklarda chiroyli kalpoklar qo'yilgan ekan, orqasida metan hamshagidek 65 talik, 60 talik. Mana davomimiz. 65 talik, ha? Diskalar yangi, balonlar yangi, kalpoklar ham yangi qo'yilgan mana. Tonirovka unaqa narsalar qilinmagan, dehqonniki qiziqmaydi. Mana do'stlar, ozgina mana shu oynamizda bor ekan, buni shunday olib tashlab girtdan qo'yib olamiz. Endi qiziqqanlar, aka. Shunday bo'lsa ham bo'laveradi. Dehqonniki akalar, motorlari qanday aka? Hali moy almashtirilgani yo'q. Xadovoy qanday? Xadovoy motor olib, balon salon hammasi yangi. Xadovoy motor, balon, hamma taraf. Nima bundan ovoz yo'q. Zadim osti ovoz yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q, karabka ham toza, tinch. Mana jigarlar, mashinaga gap yo'q. Farid aka, shu o'zingizni ishingizga mingansiz, ha? Yili nechagi? 18. Demak, 18. 2018 da mashinasi ekan, do'stlar, mana 6 yillik mashina, lekin 74 ming yurgan, provek qaytmagan. Mana akamizni uyidan dehqon, o'zim taniyman, akamiz bo'ladi, mana do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Oladigan insonlar mana shu ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanamiz. Do'stlar, ajoyib mashina mana. Egalaridan provegi toza. Bu mashina agar obsotlarga qo'liga tushadigan bo'lsa, provegchini qaytaradi, tagini saqlangan mashina deydi. Bitta petna emas akalar, bu vakum hisoblanadi. Petna u kraska tegsa petna bo'ladi. Bu vakum. Lubbi ustani chaqirib, lubbi joyini ko'rsatishlaringiz mumkin. Hamma joyi akkuratni saqlangan mashina mana. Mana endi dehqon akamiz uyda yuvyapti, karchiga yuvib, masalan, ha, boz-bozga solgan yo'q, bozorga chiqargan. Bitta ochib ko'rsatingda Farid aka, orqalarini bir ko'rsatdik. Metan qanday yopishtirilgan aka? Mana do'stlar, orqa tomonida sedinkalar bor, hammasi ajoyib. Qo'shimcha sedinalar, o'zini sedina suyangichlari ham bor, ha aka? Ha, ha. Mana akalar dehqonda mana. Faqat bunga asal ortganda bunga. Asalni ko'rgan mashina. Nima desa aka? Resorlar qo'shilgan, laboratoriya saqlanganda mashina. Laboratoriya qo'shilganmi aka? Ha, ha. Mana laboratoriya qo'shilgan aka. 1.5 tonna qadar jigar tursin o'ylamayman. 1.5 tonnagacha or tursin. Mana suyaklarini ko'ramiz akalar. Hech qayerda oldida, orqada yorilishlar yo'q mana. Tiniq, daji kraska, proska bo'lgan yo'q, eshitdilaringiz. Mana. Masalan, zang tushib qoladi-yu manalarga, suyaklarga og'ir yuk ortaversa. Mana ichkari tomonlari. Mana do'stlar. Hamma joy o'ta ajoyib. Do'stlar, demak, ekranda raqamga bemalol murojaat qilamiz. Akamizni Telegram ham, WhatsApp ham yo'q. Faqat nomerga telefon qilib bog'lanaveramiz, do'stlar. Hammaga omad, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Charchamayman.
Farid aka, endi iloji bo'lsa shu Telegram qilib olaylik aka, telefon so'raganlarga ko'rsatasizda, maylimi? Telegramga nima qilaman? Shipda Telegram ochib olasiz. Telegram bor, tushunmayman lekin. Telegramdan telefon qilib o'rasiz, Telegram bor aka. Internet ishlamaydi. Internet ishlatasiz aka. Nomerimni qo'yib ber shunday.